Yo'lga qanchalik yaqin qolsangiz, shunchalik oson bo'ladi kirishingiz. Xullas jigarlar, furani orqa tomoni bilan 90 gradusli parkovkaga joylashni o'rgating deb ko'pchilik yozishdi. Videomizni boshlashimizdan oldin bitta yurakchani qizartirib qo'yib, sahifamizga obuna bo'lib qo'ying. Ko'pchilik biladi, chap tomonga bursak, pritsep o'ng tomonga harakatlanadi. O'ng tomonga bursak, chap tomonga harakatlanadi. Shuning uchun o'ng tomonga burib, asta-sekinlik bilan harakat boshlaymiz. Ko'p qayirib olmaslik kerak, akalar. Ko'p qayirib olsangiz, bir-biriga tirmashib qoladi. So'ng oldi tomoniga harakat qilib to'g'rilab olamiz. Rulni o'ng tomonga bursangiz, pritsep qiyshayadi. Uch tomonga qayrilganida, orqa tomonda bu burchagini mana bu burchakka o'ng tomonga to'g'rilab, men aytganimdek, qayirib olsangiz, kirishingiz oson. Mana o'ng tomonga buryapmiz. Pritsep ko'p ketib qolmasligi kerak. Devorga qanchalik yaqin qolsangiz, shunchalik oson bo'ladi kirishingiz. Rulni qaytaramiz. Oldiga yurib olish kerak ekan. Oldiga yurib, aytib o'tganimdek, chap tomonga burganda o'ng tomonga burganda chap tomonga asta-sekinlik bilan parkovka. Xo'p, o'ng chap. Buncha mehnatimizga bitta like bilan sahifamizga